ikkita qo'shni bir-biri bilan nomurosa bo'lgan bo'lsa, bir umr o'sha murosasi kelishmasdan o'tib ketadi. Eng yomoni o'sha u qo'shni ham, bu qo'shni ham bir-biridan urushgan, teskari bo'lgan qo'shni o'tib ketdi. Endi farzandlari yashayapti. Farzandlari ham bir-biriga teskarligi davom etyapti. Axir bu narsa hech qanaqa mantiq taqozo qilmaydi. Xo'p, o'sha ikkita ota urushgan bo'lsa, o'sha vaqtda urushgandi, talashgan bo'lsa, o'sha vaqtda talashgandi, ular o'tib ketishdi endi. Lekin o'sha adovat farzandlariga qolmasdi kerak. Xo'p, o'shanchalik darajada adovati kuchli bo'ladigan bo'lsa, hech vaqtda o'tishidan oldin aytish kerakki, o'g'lim, biz endi shu qo'shni bilan munosabatimiz yaxshi bo'lmadi, kelishmovchiligim yaxshi bo'lmadi, lekin sizlar bu ishni davom ettirmanglar. Sizlar endi shu adovatni davom ettirmanglar. Qo'yinglar shuni orqaga tashlanglarda, sizlar yaxshi qo'shnichilik qildinglar deb, hech bo'lmasa insof bilan o'sha qo'shnilar nima qilish kerak? O'sha farzandlariga yaxshilik bir holatlarini, demak, qo'shnichilik qilishligini aytib ketish kerak. Endi yana aytadigan gaplarimizdan qo'shnilarda haqlari xususlarda gapirilganda moddiy tomondagi holatlarni ham gapirish mumkin. Hadislarda aytiladiki, qo'shni qanday bo'ladi deyilsa, qo'shni deganda, demak, o'sha bir nimada aytibdilar ekanki, o'ng tomonda 10 ta xonadon qo'shni hisoblanadi, chap tomonda 10 ta xonadon qo'shni hisoblanadi, oldida 10 ta, orqa tomonda 10 ta xonadon qo'shni hisoblanadi. Demak, buni yig'indisini qaraydigan bo'lsa, 40 ta xo'jalik, 40 ta xonadon bu insonga qo'shni hisoblanadi debdilar ekan. Endi nima degani bu desa, demak, bu degani mahalla hamma ittifoq bo'lsin degani. Mahalla demak hech qanaqa bir-biriga adovat saqlamasin, bir-biridan biror narsani ayamasin. Ayniqsa masalan hadis shariflar bor, agar mabodo bozordan biror narsa meva-cheva xarid qiladigan bo'lsangiz, o'shani mo'jjalingizdan ko'ra ko'proq olib keling. Chunki ko'tarib olib kelayotgan paytingizda, uyingizga olib kirib ketayotgan paytingizda qo'shningizning bolalari ko'chada o'ynaydi. O'sha paytda ham bolalar ko'chada o'ynashar ekan, ana shu siz olib kelayotgan narsani ko'rib turib, ular nima qiladi? Uyga kirib, mana olma yegim kelyapti deydi. Falon narsa yegim kelyapti, tarvuzxon yegim kelyapti, haqiqatan bu gapni topding desa, falonchining dadasi olib kelayotgan ekan deydi. Demak, o'sha imkoniyati bo'lsa, darrov o'shani olib kelib bersa tinch edi. Lekin o'shani imkonini qila olmasa, haligi qo'shniga ozor bo'lib qoladi degan ekan. Shuning uchun o'sha narsani, mevani olib keladigan bo'lsangiz, olib kirib ketayotgan paytda o'sha ko'chada o'ynayotgan qo'shnining bolalariga ham bering debdilar. Agar o'zi oz edi, unaqa ko'proq olib kelishdi imkoni bo'lmasdan, yo o'sha olgan narsa sal qimmatroq edi, shunday bo'ladigan bo'lsa, birovga ko'rsatmasdan olib kirib keting. Haligindaqa hidi chiqishligidan ehtiyotini qiling. Demak, mana shunday darajada qo'shnilarda himoyasi, qo'shnilarda ehtiyotkorligi shunchalik darajada bo'lgan ekan. Shuning uchun muhtaram azizlar, bu qo'shnichilik qilishlikda ham qo'shnilarimizga ozor yetkazib qo'ymasligimiz kerak. Masalan, uyda birorta bir aytaylik korxona qilib, birorta stanoy o'rnatib ish qilamizmi, dehqonchilik qilamizmi? Ularda masalan qo'shnilarda hovullariga suvni toshirib yuborib, yoki qo'shnilarda imoratlari paydevoriga suv bosib ketib, yoki o'sha birorta bir hayvon molmi, qo'ymi, parandami boqayotgan paytda uni hidi qo'shnilariga tarqalib ozor yetkazib, yo ishlab chiqarishda shunaqangi qo'shnilarga bir halovati yo'qolib, shunaqa holatlarda, demak, bu 5 kunlik dunyoda to'g'ri yashashlikka harakat qilishimiz kerak. Pul ham topilaveradi, mansab martaba ham bo'laveradi, imorat ham bo'laveradi-yu, lekin shunaqangi hozirgi oyatda eshitganimizdek, hozirgi hadisda eshitganimizdek, qo'shnilarimizga ozor berib qo'yadigan, qo'shnilarimizni ranjitib qo'yadigan qo'shnichilik qilishligidan ehtiyotini qilishimiz kerak ekan azizlar. Shuning uchun albatta bunda yuqoridagi biz eshitgan oyatlarga, hadislarga murojaat qilishimiz kerak.